Xudo dükkan seçen yine duvara versin Xudo mehriban. Silemundan bizlarga mehriban qilib kelib ketirib berasizlar. Ey Allah. Xudojon bularni men qilsin, uylarini azor qilsin. Xudojon sizlar bizni yo'qlagan bo'lsanglar, Xudo sizlarni yo'qlasin. Xudojon hamisha sarbaland bo'linglar, shunda tillaringiz yuzlaring qizil bo'lsin, hamisha bolalarning dog'i dardini ko'rmanglar. Xudojon ikki dunyolaringni Xudojon ma'mur shamir qilsin. Xudojon hamisha shunda obro'dor bo'linglar. Berganlarga Xudo quvvat bersin, bizlarni sizlar yo'qlasanglar, sizlarni Xudojon yo'qlasin. Bizlarni yo'qlagan bo'lsa, sizlarning umrlaring uzoq bo'lsin, bog'laring mahkam bo'lsin, yangi oylarga, yangi kunlarga xush-xush bog'liq Xudoy pok. Yo'llaring yo'l bo'lsin, o'qlaring xush bo'lsin. Bizlar shunday xaymani tayga yig'lab javrab yotibmiz. Rahmonirrohim. Bu bunlarni keltiribdi. Yetimi taqvodan shirkatdan bizlarga tashakkurlik qilamizki, bizlarga keltiribdi. Muassasdan bizlar yetim, bechora, sag'ir, kabir sherga yeb o'ltiribdi. Shu qamlardan tashakkurlik qilamizki, mol bizada egida yo'q, ichkida yo'q, xayma yo'q, zot yo'q, zindagonlik hammasi joy-joyda yo'q. Shu mardim sizlar haqlaringga tashakkurlik qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu robbana otina fid dunya. Yetimler Vakfı Derneği'ne acil yardım eden her severlerimizden Allah razı olsun, sağ olsun, var olsunlar. Muassasa tarafdan bizlarga necha qala keldi, yog', guruch, har meva nimalar keldi. Mana qaraymiz, yana ham bir vosait to'la keldi. Hamisha bizlarga shunday berib to'xtatinglar. Va bizlar g'arib, va bizlar g'arib, miskin, hech narsamiz yo'q. Shularga keltirganlarga tashakkurlik qilamiz va hamisha yodovorlik qilamiz. Nonni ketdan ham rivoyat o'qiymiz. Ko'p yaxshi ko'ramiz. Bular bizlarni necha dafa shundoq keldilar Xonasabod. Boza hammani kelibdilar. Yana ham uzoq yashasinlar va yana ham ketiyam kelar inshaalloh. Duo qilib o'tirsa kelar. Harna bizlar ham xush, bular ham xush, olam ham xush. Ila yomin hammasi notamiz. Assalomu alaykum. Hamma birodarlar, mana yetimlar oxir qancha buni keldi bo'lgan ko'mak tashkil qilamiz qabladan. Qanovat yetim, sag'ir, beva, bechora har joydan ham bularga havli, zindagili, choy, suv hech nima bor kam. Hech g'azo yo'q. Tashkil qilamiz malakadan mana bu oqshom o'z keldi. Uni qabla hammasi tavzih qilyapti. Bu qabla bulardan xush. Yebagan massadan, yebagan qabladan tashakkur qilamiz. Xonasi bir jon suhbatguzorlik qilamiz. Xudoga duo qilamizki, Xudo degan qabul qilsin, berganlarni murodini osil qilsin, amin. اللهم اغفره وارحمه وتجاوز عني وعنا وعن زمانهای سابقه پیغمبرهای گذشته sadaqalarni agar yemalsa bir ko'rishsa qo'yadi, ko'zdan anavi kiradi, yonadi. Hali endi bu vaqtga mana shu ummat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam berarsa, Xudoning qabul qilsin sadaqalarni. Har birodarki shu guruh yetimlarga shularni sadaqa bergan ekan, shularni Xudo darboriga qabul qilsin. Bu kishining otlari nima shu bo'lardi?